Assalomu alaykum muhtaram muxlis. Siz bilan har doimgidek o'zining eng kerakli bo'lgan va hali aytilmagan bir-biridan qiziqarli tarixiy ma'lumotlaringiz siz sevgan ardog'ingizdagi kanal Turfa olam. Bugungi sondagi roligimiz orqali biz sizning e'tiboringizga Tojikistondagi Lenin cho'qqisida alpinistlarning o'limi bilan bog'liq bo'lgan bir-birini takrorlamaydigan hali siz eshitgan u eshitmagan ma'lumotlarni taqdim qilamiz. Marhamat, tomosha qiling. Jahon texnologiya olamidagi eng so'nggi yangiliklarni, professional hakerlar haqidagi ma'lumotlarni, shuningdek, kiberxavfsizlik va dasturlash bo'yicha eng foydali darsliklarni siz endilikda YouTube'da xuddi shu yo'nalishda faoliyat olib borayotgan Sharof Soliyev kanalida tomosha qilib o'rganishingiz mumkin. Kanalga obuna bo'ling, kanal bizning do'stimiz. Kanal manzilini esa rolik ostida qoldiramiz. Markaziy Osiyoning eng baland nuqtalaridan biri sanalgan Lenin cho'qqisi Tojikistonning Murg'ob tumani va Qirg'izistonning O'sh viloyatlari chegarasida yassanib yotgan Pomir tog' tizmasining eng baland cho'qqisi hisoblanadi. Tarixiy faktlarda ilk bor mazkur cho'qqi rus geografi Aleksey Fetchenkoning qaydlarida fon Kaufman cho'qqisi nomi bilan uchraydi. 1928-yilda esa unga birinchi marta nemis alpinistlari Karl Winn, Eugen Alwein va Erwin Schneiderlar ko'tarilishga muvaffaq bo'lgan. Aynan mana shu 1928-yilda eng baland nuqtasi 7134 metrga teng bo'lgan fon Kaufman cho'qqisiga Lenin nomi beriladi. Ayollardan birinchi bo'lib Lenin cho'qqisini zabt etish Sovet alpinist ayollarining onasi hisoblangan Yekaterina Mamlevaga nasib qilgan. Lenin cho'qqisi o'z navbatida o'zining oldindan aniqlab va hatto taxmin ham qilib bo'lmaydigan, tushunadigan qilib aytganda, o'ta o'zgaruvchan iqlimiga ega xavfli cho'qqilar ro'yxatiga kiradi. Biz hikoya qilmoqchi bo'lgan fojia ham aynan shunday o'zgaruvchan iqlim sababli 1990-yilning 13-iyul kuni sodir bo'lgan. Endi hammasini bir boshdan faktlari bilan bayon qilamiz. 1990-yilning iyul oyi boshida bir guruh Sovet Ittifoqi alpinistlari Lenin cho'qqisiga ko'tarilish va unga Sovet Ittifoqi bayrog'ini o'rnatish uchun cho'qqiga ko'tarilishni boshlaydi. Nafaqat Sovet Ittifoqi, balki butun jahon alpinizmi uchun haqiqiy fojia sanalgan ushbu ekspeditsiya a'zolarining soni mana oradan qancha yil o'tgan bo'lsa-da aniq aytilmaydi. Sababi bir axborotda o'sha alpinistlarning soni 56 nafarni tashkil qilgan deyilgan bo'lsa, yana bir axborotda ular soni 42 nafardan iborat deb bayon qilinadi. Biroq shunisi aniqki, Tojikistondagi Lenin cho'qqisi ekspeditsiyasi a'zolarining 23 nafari Leningradlik bo'lgan. Xullas, 1990-yilning 12-iyul kuni ekspeditsiya a'zolari cho'qqining 5200 metr balandlikdagi nuqtasida lager quradi. Ularning rejasiga ko'ra, Lenin cho'qqisi ertasi kuni, aniqrog'i 13-iyul kuni zabt etilishi kerak edi. Ya'ni, alpinistlar oldida bir kun davomida 2134 metr masofani bosib o'tish vazifasi qolgandi xolos. Biroq ertasi kuni ertalab tongda cho'qqining 6000 metr balandligida qor ko'chishi boshlanadi. Bu paytda esa aksariyat alpinistlar hali shirin uyquda bo'lgan. Bir necha asrlik, qariyb bir necha 10000 tonna og'irlikdagi muzlar bilan birga kelgan qor ko'chkisi uyqudagi, shuningdek, endigina uyg'ongan alpinistlarni chodirlari va asbob-uskunalari bilan birga olib ketadi. Fojiadan esa o'sha kuni o'z chodirlarini xavfsizroq, aniqroq aytganda, pana joyda o'rnatgan Aleksey Korin va slovakiyalik alpinist Mira Grozmanlar qolaversa, qor ko'chkisi ostida qolgan alpinistlar lageridan yuqorida, ya'ni qor ko'chkisi boshlangan hududdan yuqorida lager qurgan Vasiliy Baliberdin va Boris Sitniklar omon qoladi va faqat ulargina o'sha kuni ko'chki qachon boshlanganini aniq ayta oladi. Everestni bir emas, bir necha bor o'z davrida zabt qilgan professional alpinist Vasiliy Baliberdinning ko'chki ostida qolgan alpinistlarni qutqaruv guruhi rahbariga aytganlariga qaraganda, qor ko'chkisi ertalab soat 8:30 da boshlangan va sanoqli soniyalarda o'z yo'lida uchragan kimki yoki nimaiki bo'lsa uni yo'q qilgan. O'z navbatida shunga alohida e'tibor berish lozimki, aynan Vasiliy Baliberdin aytgan vaqtda, ya'ni soat 8:30 da shimoliy Afg'onistonda 7 ballik zilzila qayd qilingan.
Lenin cho'qqisidagi qor ko'chkisiga esa aynan mana shu zilzila sabab qilib ko'rsatiladi. Yana bir, o'sha yillari aytilmagan va 2009-yilda oshkor qilingan ma'lumotga ko'ra, Lenin cho'qqisidagi qor ko'chkisiga shuningdek 42 nafar yoki 56 nafar alpinistning o'limiga, xuddi shu ko'chki sodir bo'lgan 1990-yilning 13-iyul kuni Xitoyning yangi turdagi atom bombasini sinovdan o'tkazgani ham sabab bo'lishi mumkin. O'sha yili fojiyadan keyin Sovet Ittifoqi hukumati alpinistlarni qutqaruv operatsiyasi uchun umumiy miqdorda 50 ming rubl pul ajratadi. 200 nafar qutqaruvchining bir haftalik harakatlari natijasida ekspeditsiyaning faqat 4 nafar a'zosini murdasini topishga erishiladi xolos. 2007-yilning 17-iyul kuni esa navbatdagi halok bo'lgan alpinistlar murdasini topish uchun o'tkazilgan operatsiyada eriyotgan muzlar ostidan yana 5 nafar o'sha fojiaviy kunda ko'chki qurboni bo'lgan alpinist murdasi topiladi. 2006-yilning 4-iyul kuni Tojikiston hukumati tomonidan mazkur cho'qqiga Abu Ali ibn Sino nomi berilganini aniq ma'lumot o'rnida eslatib, mavzuni yakunlaymiz. Ishonamizki, rolik orqali siz uchun faqat yangi va kerakli ma'lumotlar taqdim qila oldik. Turfa olamni kuzatishda davom eting. Siz umuman kutmagan turfa ma'lumotlar hali oldinda.